Olaman. Qanday film olasiz? Bunday o'zim stulchamni qo'yib olaman. Faqat yaxshi film oling. Iye, man shunaqa Hop, siz mani g'oyalarimni bilasizku. Hop, drama, fantastika, komediya, qaysi janrda? Ya, unisini o'ylab ko'rmadim endi bir niyat bor, bir ikkita endi bor, hali o'zbek kinoda bo'lmagan bir g'oyalarim bor. Hop, aktyor, aktrisalardan kimni olasiz? Siz birinchi o'rinda, endi tanish bilishchilik, endi tekin aktrisa kerak boshida hammaga u. Kechalarga rangin jilo berganimmidi aybim? Har kaz baqirarkan she'rlar o'qiganimmi? Sukut saqlab so'zim bitta deganimmi? Qusmog'i yomon deb harom luqma yemaganimmi? O'ynab bermaysiz, misol uchun, kinosi mana shuncha Manimcha, tanish byudjetingiz ko'tara olmasa kerak u. Shu byudjet ko'tarolmasligi uchun bunday tanish bilishlardan birinchida yordam so'rayman, keyingilardan bo'ldi. Men sizga yo'q dedimmi? Boshida tushunmadingizmi gapimni? Byudjetingiz ko'tara olmaydi meni chaqirishga. O'chiring ismimni xotiringizdan. Yo'qman ortiq. Aslida bir o'yin bo'lgan g'avg'olaringizda va asli bir g'avg'o bo'lgan o'yinlaringizda. Yaxshi film olganingizda, zo'r film olganingizda o'ylab ko'rishim mumkin. Mana, misol uchun, tarixiy film olsam, bir Tomarisni bir rolini o'ynaysiz. Albatta. Lekin Albatta. Albatta chiqib beraman. Aldab chaqiraman bo'lmasa. Mana, misol uchun, Tomaris emas. Zulfiya xonim rol o'ynagan bo'lardi. Albatta. Man Hamid Olimjon bo'laman. Hamid Olimjonov bo'ymasin edi. Xo'rlayvermang, mening ham uvolim bor. Ne olaman? Qanday film olasiz? Bunday o'zim stulchamni qo'yib olaman. Faqat yaxshi film oling. Iye, man shunaqa Hop, siz mani g'oyalarimni bilasizku. Hop, drama, fantastika, komediya, qaysi janrda? Ya, unisini o'ylab ko'rmadim endi bir niyat bor, bir ikkita endi bor, hali o'zbek kinoda bo'lmagan bir g'oyalarim bor. Hop, aktyor, aktrisalardan kimni olasiz? Siz birinchi o'rinda, endi tanish bilishchilik, endi tekin aktrisa kerak boshida hammaga u. Kechalarga rangin jilo berganimmidi aybim? Har kaz baqirarkan she'rlar o'qiganimmi? Sukut saqlab so'zim bitta deganimmi? Qusmog'i yomon deb harom luqma yemaganimmi? O'ynab bermaysiz, misol uchun, kinosi mana shuncha Manimcha, tanish byudjetingiz ko'tara olmasa kerak u. Shu byudjet ko'tarolmasligi uchun bunday tanish bilishlardan birinchida yordam so'rayman, keyingilardan bo'ldi. Men sizga yo'q dedimmi? Boshida tushunmadingizmi gapimni? Byudjetingiz ko'tara olmaydi meni chaqirishga. O'chiring ismimni xotiringizdan. Yo'qman ortiq. Aslida bir o'yin bo'lgan g'avg'olaringizda va asli bir g'avg'o bo'lgan o'yinlaringizda. Yaxshi film olganingizda, zo'r film olganingizda o'ylab ko'rishim mumkin. Mana, misol uchun, tarixiy film olsam, bir Tomarisni bir rolini o'ynaysiz. Albatta. Lekin Albatta. Albatta chiqib beraman. Aldab chaqiraman bo'lmasa. Mana, misol uchun, Tomaris emas. Zulfiya xonim rol o'ynagan bo'lardi. Albatta. Man Hamid Olimjon bo'laman. Hamid Olimjonov bo'ymasin edi. Xo'rlayvermang, mening ham uvolim bor.